Autizm tashxisli farzandi bor onalarni ko'rishi kerak bo'lgan 5 ta kinoni sanab beraman. Birinchisi, Temple Grandin. Autizm tashxisli qizaloqqa onasining bo'lgan ishonchi, uning qobiliyatlarini rivojlantirishi va hech narsaga qaramasdan uning rivoji uchun qilayotgan sa'y-harakatlari hamda qizning katta bo'lgandagi autizm tashxisiga qaramasdan erishgan yutuqlari haqidagi eng ta'sirli filmlardan biridir. Ikkinchisi, Chuda doktor, ya'ni G'aroyib doktor. Bu turk serialidir. Bu yerda esa Ali Vifa, ya'ni autizm tashxisidagi Savanta sindromli bolajonning katta bo'lgandagi yutuqlari va uning o'ziga xosligi ham unga qandaydir bir fayz bag'ishlab turishi haqidagi juda ham chiroyli serialdir. Albatta buni ham ko'rishingizni tavsiya beraman. Uchinchisi, Hind filmi Mening ismim Xon. Rizvon ismli Asperger sindromli insonning hayot yo'li va jamiyat bilan munosabatlari haqidagi juda qiziqarli film. To'rtinchisi, Yomg'ir odam. Человек дождя. Bu film 1988-yilda olingan bo'lib, bu filmda ham autizm tashxisi juda chiroyli yoritib berilgan. Beshinchisi, bu Yerdagi yulduzchalar Hind filmi. Bu yerda autizm haqida emas, balki disleksiya haqida. Ammo alohida ehtiyojiga muhtoj bo'lgan farzandi bor ota-onalar uchun juda manfaatli bo'ladigan filmdir. Agar siz bu 5 ta filmdan birortasini ko'rgan bo'lsangiz va ulardan qaysi biridir sizga kuchli ta'sir qilgan bo'lsa, albatta kommentariyada yozib qoldiring. Zero sizning tavsiyangiz bugun bir onaga umid bag'ishlashi mumkin. Salomat bo'ling.